zamonaviy kompyuter o'yinlari halolmi ulardan topilayotgan pulchi savolni ikki qismi bir biriga bog'liq agar o'yinlar halol bo'lsa topilgan pullar ham halol bo'ladi aksincha bo'lsa aksincha bo'ladi bu savolda ham ko'pchilik savollarga o'xshash noto'g'ri bir yo'nalish bor bu umumiy narsada umumiy narsani hamma katta bir miqyosdagi va turlik shakllarga ega bo'lgan narsadagi holatdan bitta javob so'ralyapti kompyuter o'yinlari holbuki turlicha bo'ladi ana shu o'yinlarni demak ma'nosida shariatga xilof narsalar bo'lsa albatta u o'yin yaxshi emas harom bo'ladi o'yinlarda zehnni yaxshilash ma'nosi islomiy bir ta'limotlarga xizmat qilish ma'nosi odob axloqqa sabr matonatga saxiylik va go'zal insoniy fazilatlarga xizmat qilish ma'nosi bo'lsa bu albatta yaxshi bo'ladi shuningdek ana shu o'yin orqali kompyuterni o'rganish undan kelajakda bir katta manfaatlar yo'lida foydalanish qobiliyatini shakllantirish ma'nolari bo'lsa albatta bu joiz yaxshi halol bo'ladi lekin o'yinlar mazmunida shariatga xilof narsalar bo'lsa o'yin o'yin uchun bo'lib hamma narsani unutib boshqa ilmlarni tark qilib namoz niyozni umuman esdan chiqarib allohni zikrini ham unutib qo'yadigan holat bo'lsa albatta bu joiz emas shuning uchun kompyuter o'yinlarini tashkil qiluvchilardan ham ko'proq bu savollar tushadi o'ynamoqchi bo'lganlar yoki farzandlari o'sha ishda işte ishtirok etmoqchi bo'lgan kishilardan ham ko'proq savollar bo'ladi albatta bularni hammasiga umumiy javob yuqorida zikr etilgan kabi kompyuter o'yinlarini foydali qilish undan manfaat olish ma'nosida harakat qilish yaxshi joiz narsa lekin noshar'iy holatlarga burilish albatta joiz emas ishdir